Sharqi Turkiston tashkilotlari birligi rahbarlari ko'chmanlar idorasi mas'ullari bilan ko'rishdi. 18-iyun Sharqi Turkiston tashkilotlari birligidan tashkillangan bir hay'at Istanbul ko'chmanlar idorasida o'tkazilgan yig'ilishda Turkiyada yashayotgan Uyg'urlarning qiyinchiliklari va talablarini o'tirg'i qo'ydi. Mazkur yig'ilish Turkiya ichki ishlar ministri Sulayman Soylu'ning o'rinlashtirishi bilan olib berilgan bo'lib, yig'ilishga Istanbul muavin valisi ko'chmanlar idorasining mudiri ko'chmanlar idorasining bir qancha bo'lim mas'ullari qatnashdi. Yig'ilishda Sharq Turkiston tashkilotlari birligi raisi Hidoyatullah O'g'izxon, Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyatining muavin raisi Musajon Er, Yevroosiyo Turk jamiyatlari federatsiyasining raisi Ismoil Jengiz qatorliklar qatnashib, Turkiyada yashayotgan Uyg'urlarning vaqtliq turish kenishkisi elish, Turkiya nupusiga o'tish qatorliq talablarini o'ttirg'i qo'ydi. Bo'libmi mavjud vaziyatda uzoqdan beri vaqtliq turish kenishkisi berilmagan qarindoshlarining ahvollari va talablarini o'ttirg'i qo'ydi. Xitoy avtomobillarni aqli iqtidorliq ko'zitish kartasi bilan kontrol qilishni planladi. Yangi Akit gazetasi bergan xabarda bildirilishicha, Xitoyda 2019-yildan boshlab aqli iqtidorliq ko'zitish tizimini rasmiy ishga kiritish uchun fuqarolarning avtomobillarga radio to'lqini orqali tunildigan RFID texnikasi ishlatilgan aqli iqtidorliq ko'zitish sim kartasini majburiy o'rnatishni planlagan. Xabarda avtomobillardagi bu aqli iqtidorliq ko'zitish sim kartasi har bir avtomobilning qayerda va qayerga ketayotganligini har vaqt ko'zitib tura oladiganligi, Xitoy tomonidan qatnash zichligiga chora sifatida qo'llanmoqchi bo'lganligi da'vo qilingan bu loyihaning aslida bexatarlik bilan munosabatlik tarbiya ba'zi masalalarni paydo qildiganligi, nurg'ulg'an fuqarolar har vaqt ta'qib qilinganligini bilib qattiq norozilik bildirganligi. Biroq Xitoy yolg'on va'dalar bilan xalqning noroziliklarini yiniklitishga tirishib, avtomobillarga majburiy o'rinlashtirilgan bu aqli iqtidorliq ko'zitish tizimining faqat ba'zi belgilik rayonlarda ishga solinganligi, kimlik ma'lumotiga qaramasdan qatnashning zichligi haqida ma'lumot egallaydiganligini ilgari surganligi bildirildi. Tramp Xitoyga yana qo'shimcha boj qo'yishga buyruq tushirdi. 19-iyun Turkiya ovoz radiosi bergan xabarda bildirilishicha, Amerika prezidenti Donald Tramp Xitoy mahsulotlariga qarata ilgari qo'yilgan qo'shimcha bojga javoban Xitoyningmi Amerika mahsulotlariga o'xshash darajada boj qo'yganligi sababidan 200 milliard dollarlik yangi qo'shimcha tamojni beji qo'yish kerakligi haqida buyruq tushirdi. Donald Tramp Oqsaroydan e'lon qilgan yozma bayonotida Amerika savdo vakolatchiligi organi USTR'ga 200 milliard dollarlik Xitoy mahsulotlari uchun qo'shimcha tamojni beji qo'yilishi kerakligi haqida buyruq tushirganligini qayd qildi. Donald Tramp Xitoy doirlarining Amerika 6-iyulda yo'l qo'ymoqchi bo'lgan 50 milliard dollarlik qo'shimcha boj planiga javoban o'xshash darajada qo'shimcha boj e'lon qilishini eg'ir tillar bilan ayibladi. U mundoq dedi: "Juma kuni Xitoydan import qilinadigan 50 milliard dollarlik mahsulotga tamojni beji qo'yish planimizni e'lon qildim. Bu boj plani Xitoyning texniki va yangilik jihatidagi adolatsiz qilmishlarini o'zgartirishini ishga oshirish uchun yo'lga qo'yiladi." Afsuski, buningga qarshi Xitoy Amerikadan import qilinadigan 50 milliard dollarlik mahsulotga boj qo'yish planini e'lon qildi. Ahvoldan qaraganda Xitoyning Amerikaning fikriy mulk huquqi va texnikasiga qaratgan adolatsiz qilmishlarini o'zgartirish niyati yo'q o'xshaydi. Bu qilmishlarni o'zgartirishning o'rniga hech qanday xatoligi bo'lmagan Amerika shirkatlariga va Amerika xodimlariga tahdid solmoqda. Donald Tramp bayonotida bu ahvollarni hargizmi qabul qilishga bo'lmaydiganligini ta'kidlab, Xitoyni mazkur qilmishlarini o'zgartirishga va Xitoy bozorini Amerika mahsulotlariga echishga hamda Amerika bilan texnik tengponlikka ega savdo munosabati o'rnatishga ma'qulligi keltirish uchun texnik eg'ir qo'shimcha tadbirlarni yo'l qo'yish lozimligini ilgari surdi. Amerika Xitoy savdosining barobar saviyada bo'lishi kerakligini bildirgan Tramp, shuningdek Amerika savdo vakolatchiligi organi USTR'ga Xitoyning 200 milliard dollarlik mahsulotiga 10%lik qo'shimcha tamojni beji qo'yilishi haqida buyruq berdim. Bu boj plani Xitoy pozitsiyasini o'zgartirishni rad qilgan yoki yaqinda Amerika mahsulotlariga qarshi e'lon qilgan boj planini ishga oshirgan taqdirda qonunlik rasmiyat bosqichi tamomlangandan keyin darhol yo'lga qo'yiladi, dedi. Amerika prezidenti Donald Tramp bayonotida agar Xitoy buningimi o'xshash darajada javob qaytursa, qandoq yo'l tutilganligi ustidami to'xtalib, agar Xitoy boj planini qaytadan o'stirdigan bo'lsa, bu 200 milliard dollarlik boj planiga yana qo'shimcha tamojni bojlarini qo'yish bilan javob qaytiramiz, dedi.
hamda Amerikaning buningdan keyin hech qanday davlatning suiiste'mol qilishiga qarab turmaydiganligini ta'kidladi. Amerika hukumatı juma kuni Xitoydan import qilingan 50 milliard dollarlik texnika mahsulotlariga 2018 yili 6 iyuldan boshlab 25%lik qo'shimcha tamojna beji qo'yadiganligini e'lon qilgan edi. Buningga qarata Xitoymo Amerikadan import qilingan 50 milliard dollarlik 659 xil mahsulotga 125%lik qo'shimcha tamojna beji qo'yadiganligini jakarlagan edi. Erdoğan erkinlik üçün köreş kılgan Türkistanlıklarga salam dedi. 17 iyun Türkiye Cumhuriyeti Cumhurreisi Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'un Yenikapı meydanında uyuşturulgan keng kölemlik yığılışta kılgan sözleri arasında erkinlik üçün köreş kılvatgan Türkistanlıklarga salam dedi. 15 iyun heyt günü Türkiye İçki İşler Ministeri Süleyman Soylu Türkiye'de yaşayavatgan Uyghurlar bilen heytleşip onlarını hoşal kıldı ve kılgan sözü de Uyghurlar özlerini iyi çakısız his kılmasın Biz Uyghurlarga ege bolimiz. Türkiye Uyghurlarning yenida. Bu vatan sizlarının vataninglar qatarliq sözleri arqaliq Uyghurlarni alamcha xoşal qilgan bo'lsa-mu, biroq atisi Türkiye bosh ministri Binali Yildirim Babala TV'ning ziyoratini qabul qilib, muxbirning Sharq Turkiston uchun nima ish qilasiz yoki qilishni o'ylaysiz degan savoliga Sharq Turkiston masalasining intayin inchiki masala ekanligini, Turkiyaning bu masalaga pozitsiyasi ochiq va aniq ekanligini Xitoyning zimin butunligi biz uchun intayin muhim. Sharq Turkistonda qayrindoshlarimiz, irqdoshlarimiz bor. Ammo ular terrorlikka chetilsa, Xitoyning zimin butunligiga va hokimiyatiga oshkora qarshi chiqsa, biz ularga ijobiy qaramaymiz degan so'zlari xalqimiz orasida xili qattiq g'ulg'ula va xato tushunishlarga yo'l ochdi. Ijtimoiy uchur vositalari har xil inkoslar bilan to'lib ketdi. Amaliyotda bu pozitsiya Turkiyaning yangi pozitsiyasi emas edi. Belki hazırki hakimiyet beşidiki partiye kelmesin burunla Türkiye bu pozisiyede idi. Türk dairelerinin eğizden çıkıvatkan bu türdeki sözlerini bazı analizciler bunun bir siyasi söz işkerlikini, bugünkü vaziyetinin bununla mecbur kılıvatkallıkını, şundakla bu sözünün iki bislik söz işkerlikini, Xitay'nın zimin pütüllikige Şarkı Türkistan'nın asla kirmaydıqallıkını, çünkü Şarkı Türkistan'nın asli müstakil devlet bulup, Xitoy tarafidan ishg'ol qilingan davlat ekanligini har qanday siyosiyning uchuq biladiganligini va siyosiylar vaziyatga qarab turib o'zlarining og'izdan chiqqan Xitoyning zimin butunligiga oid bu turdagi so'zlarni yuqoriqidek sharhlayadiganligini buning faqat vaqt va vaziyat masalasi ekanligini bildirishmoqda. Shundoqli buningga Sharq Turkistondan boshqa Tibet va Ichki Mong'ulmo kiradiganligini bildirishmoqda. Aradan bir kun o'tib Jumhurreis Recep Tayyip Erdoğan Istanbulning Yenikapı maydonida millionlarcha kishi qatnashgan yig'ilishda so'z qilib, xalqqa oldimizdagi saylam haqida xitob qildi. U so'zi orasida erkinlik uchun kurash qilayotgan Iroq xalqi, Falastin xalqi, Turkiston xalqiga salom bo'lsin dedi. Erdoğan'ın bu so'zlari oldingi kunki bosh ministri Binali Yildirimning so'zlariga tuzitish berilgandek qabul qilindi. Mirasçıları olan genç yürekleri selamlıyorum. Coğrafyamızın dört bir yanında özgürlük ve adalet mücadelesi veren Filistinli, Suriyeli, Iraklı, Türkistanlı kardeşlerimizi selamlıyorum. Donald Trump, Alem Boşluğu Armiyesi kurup çıkış buyruğu düşürdü. 19 iyun Qirim agentligi bergan xabarda bildirilishicha Amerika prezidenti Donald Trump Davlat mudofaa ministrligiga Amerika armiyasining 6-chi qismi sifatida Olam bo'shlig'i armiyasi qurib chiqish buyrug'i tushirilgan. Xabarda Donald Trump Oqsaroyda o'tkazilgan Davlatlik Olam bo'shlig'i kengashi yig'inida Amerika armiyasining yangi qurilmasi haqida to'xtalib, Amerikaning faqat yer yuzida emas, Olam bo'shlig'ida ham kuchlanishi kerakligini Amerikani mudofaa qilamiz deganmiz, Amerikaning olam bo'shlig'idagi hozirgi mavjudligi yetarlik bo'lmaydiganligini, buning uchun Amerikaning olam bo'shlig'idagi ta'sir kuchi yuqori ko'tarilishi kerakligini. Bu maqsadni ishqa oshirish uchun Davlat mudofaa ministrligiga qurolli armiyaning 6-chi qismi sifatida olam bo'shlig'i armiyasi qurilishiga kerakli ishlarni darhol boshlash uqtirishi tushirganligini. Hozirgi havo armiyasidan boshqa yana olam bo'shlig'i armiyasining ham bo'ladiganligini ikkisi ayrim Ammo barobar bo'ladiganligini bildirdi. Sharq Turkistonning Gumi nohiyasida yer tavridi. 19 iyun Sharq Turkistonning Gumi nohiyasida 4.2 ball yer tavridi. Xitoy yer tavrashdan oldin ma'lumot berish idorasi bergan xabarda ma'lum bo'lishicha,
Бүгін шүжай вақты әтіген саат 7:45 өткенде Шарқ Түркістанның Хотан вилайеті Гумын ахисіде шимали кәңлік 35.90 градус, шарқи ұзынлық 78.44 градуслық жайда 4.12 бал ер тәвіріген. Тәвіреш чұңқырлықы 12 километр болған. Хабарда апат келіп шыққан зиялар хақыда ешқандақ ұшыр берілмеген. Яш өсмірлерімізге хош хабар. İstanbul'da yaşlar tarafından kurulgan Şarq Türkistan Yeni Nesil Hareketi keng futbol suyer ösmür ve yaşlarımız üçün bir meydan musabaka oranlaştırganlığını elan kıldı. Cemiyet elanında munular yer aldı. Bir millet yaşlarının ten sapası şu milletin küç kudretini namayan kıldı. Qeyrindaşlarımızın kızıkışı ve teşebbüsünü gözde tutup, Şarq Türkistan Yeni Nesil Hareketi oranlaştırgan Uygur Longkısın talışış ösmürler pesirlik futbol musabakasıya tizimlaş resmi başlandı. Türkiye'deki barlık futbol kulüpleri ve futbol heveskarlarının tizimge aldırışını ümit kılımız. Musabakayı katnaşkışı kulüp mahirlerinin yaş ölçümü 12 yaştın 18 yaşkışı. Musabaka vakti 2018 yılı 7. ayının 14. 15. günleri. Tizimletiş vakti 2018 yılı 6. ayının 20. günüden 2018 yılı 7. ayının 5. günü geçe. Tizimli uçular Tahir Kökbayrak. Telefon 0538 0562 038 İbrahim Erk 0538 8827 857 Fırsat ve galibiyet sizni kutmakta. Hürmet bilen Şarq Türkistan Yeni Nesil Hareketi.